Срочный ga shoshilmasangiz bo'lmaydi. Shuni bekitib qo'yaman, shu навес tagiga bekitib qo'yaman. Kelaverasiz. Mashina avtoberekada qoldi. 7100 ga 2019-yilgi Premier komplektatsiyada X морда bilan ozgina yengil-yengil kosmetika ishi bor. Mana yeri без краска chiqarsa ham bo'ladi. Shunga o'xshagan bamper shunday краска qildirib yuborish kerak. Туманка ni ustida ledlari bor. 7100 ga o'ta просто pul kerak, shu sababdan bo'shatib yuborish maqsadidanglar. O'zini заводской yumshoq diskalarda va зимний ballonlari, ozgina manaqa ishlari bor. Порог ida и manaqa yeridanglar. Akam, nikel ruchka, бесключевой, слепой зона, электропакет, хромовый деталь ishlagan. Bu yerdagi hamma knopkalarni to'ldir. Автостоп, лобовой проекция, 125 ming пробег, мультируль, push start, monitorlar qaralgan, подогрев сиденья lari ham bor, аквапринтlarida manaqa цвет оттенка qilingan, коричневый va сиденья larida ham bor. Akalar, Premier Plus 2019 yilga, yilini ham yana точно ko'rib qo'y, 2019, ha, albatta, 7100 ga. Шок цена. Egasi bilan gaplashib beraman. Ozgina мини торг i bor. Kelsangiz, avtoberekada bo'ladi mashina. Olib ketaverasiz, akalar. Shu turishda olib minib turasiz пока, lekin bu ishlari unaqa серьезный emas. Ozgina shu chicha ezilib qolgan, qattiq удар i yo'q. Bir qator keling, Premier Plus 7100 ga shoshilamiz. Bu narxlarda juda ham kam chiqadi, bilasizlar, a? Sog' bo'linglar.